40 ming pul. Qo'y. Mayda bo'ldi. Zo'r ekan Hamza. Jamolxon Chiqinglar, mana beli oqmay aka. Chiqinglar tashqariga, otpazga o'xshayapsiz, belida yakka jilov bor, barib chiq. Bugungi ko'pkarini Hiloliddin o'z YouTube kanalidan ko'rasizlar. Samarqanddan kelgan Hiloliddin, xush kelibsan Surxondaryoga. Surxon Sport YouTube kanalidan ko'rasizlar, Marat shu yerda. Abdukarim Qurbonov YouTube kanali, Sarasyon o'g'loni, молодец. Surxon Media YouTube kanali. To'rtta YouTube kanaldan ko'rasizlar nasib qilsa bugun. Bekor, bekor, ulon joyga o't. Ulon joyga o't. Eshonbon keling. Surxondaryo uzun Jamolxon Eshonxon Avvaldan halollar. Baxtli chog'dan ko'ring, kim bo'lsangiz ham baxtingiz bor ekan. Surxondaryo uzun Jamolxon Eshonxonlar hozirgi zaman. Takani olib kel, faqat poychaligini tashla. Bepoychani tashla. Jamolxon Bundan keyingi zotlarni ham aytaylik, muxlislar. Ot juda ko'p. Hozir bir yoyilsa shu maydonga sig'maydi. Shu taka ochildimi, zot beramiz. Eshonbo Jamolxon qayerda? Zotini bering chaqirib. Eshonbo, chiqib keling, Eshonbo. Chiqib keling. Bitta Eshonbo chiqib kelsin. Odam ko'p piyoda, ko'p ot kerak emas. Ot juda ko'p. Eshonbo, chiqib keling shu yerdan. Ot otdan umuman qolmayapti. Tomoshabin oti ham, chovg'in oti ham. Hayda. Hali zot qo'ymadi, hoji aka o'qiysiz. Hozirgi bir ot, bir ho'kiz 700 dollar, 3 650 000 pulda Uzundan Jamolxon Eshonbo, Dino Sinadan Xurshidni torpedasi bilan ayirdi. Chol muxlis ko'rsatdi. 100 dollar Zafar hojidan, Mehrojiddinniki. Kelsin, kelsin, kelsin.